hozir xunuk kadrlar bo'ladi. Juda ham achinarli, ayanchli. O'shandan o'tsangiz, juda ham yutqizamiz. Qanaqa qilib kollej diplomi bilan Germaniyaga kelsa bo'ladi. Marhamat, kuzatishda davom eting, o'rgatamizmi? O'rgatamiz. Unga do'stlar, hammaga nasib qilsin. Qarang, akamiz, opalarimiz Germaniyaga kelib zo'r ishlab, yaxshi daromadni topib, uydagilarni ham xursand qilib yurishibdi. Biz Frankfurtdamiz. Agar sizga ham qiziq bo'lsa, bu videoni albatta ko'ring. Biz sizga Germaniyaga qonuniy ishga, o'qishga kelishni o'rgatamiz. To'g'rimi? Bugungi videomizda sal hayajon bosib turibdi-da bularda. Bular endi qari bo'ri, ancha bo'libdi kelganlariga. 1,5 yil bo'ldimi? 1,5. Demak, shaharga kiramiz, mazza qilib suhbatlashamiz va sizga ham kelish yo'llarini o'rgatamiz. Ketdikmi? Ketdik. Shoshilib ketdilar akamiz. Hozir xunuk kadrlar bo'ladi. Juda ham achinarli, ayanchli. O'shandan o'tsangiz, juda ham chiroyli hayot bizni kutyapti. Biz Frankfurt shahridamiz. Kollej diplomi bilan kelgan vatandoshlarimiz hozirgi kunda yaxshi ishda ishlashayotgan ekan. Tasavvur qiling, xunuk kadr degani nimaga? Biz mana shu ko'chadan, shu yo'nalishda harakatlansak, Frankfurt Bahnhofdan chiqdik, vokzaldan. Ya'ni noxush narsalarni ko'ramiz. Giyohvandlar, alkashlar, ko'chada yotgan insonlarni o'shalardan eson-omon o'tsak, sizni o'zimiz himoya qilamiz. Qarabsizki, Sizga ishonaman. Porloq yo'l savg'osiga qarab kirib ketamiz. Ya'ni Frankfurtning go'zal shaharlariga va bir vaqtni o'zida sizga ma'lumotlar yetkazamiz. Qanaqa qilib kollej diplomi bilan Germaniyaga kelsa bo'ladi. Marhamat, kuzatishda davom eting, o'rgatamizmi? O'rgatamiz. Ungacha siz bittadan yurakchani tashab qo'yaverasiz. Ketdik. Mana biz ham poyezdimiz ham kutib turibdi aka. O'giramiz, sekin. Ko'ryapmanmi? Mana nemislar ham obog'lar sekin-sekin o'tirasizlar. Bu yerda odam shunchalik ko'pki, adashib turib chiqib ketmaysizlar. Yopib qo'yishdi. Parod bo'ldim, ketdik. Yo'ldan o'tib. Bosib ketishiga ham sal qoldi. Ehtiyot bo'lasizlar. Bu yerda juda ham xavfli tramvaylar. Sal chalg'isangiz bosib ketaveradi. Ketdik xavfli zonaga. Mana shu joyda ko'rganinglardagi har bir ko'chada kamida 10 tadan politsiya mashinasi turadi. Aynan Frankfurtda mana shu ko'chalarida. Sabab aka, menimcha ko'proq giyohvand moddalar bilan, ya'ni yoki alkogol ta'sirida jinoyat qilib qo'yganlar. Oddiygina ehtiyot bo'lasiz mashina. Mana orqaga yuring. Hozir mana oddiygina ko'radigan bo'lsanglar, ichki ishlar xodimlari ham juda ham mana bilan yuribdi, nima? Ahrana bilan kamida bir 10 ta 15 ta bo'lib yuribdi-da. Chunki bu yerda giyohvand moddalar bilan ko'chalarda o'tirganlar juda ham ko'p. Endi savol tug'iladi. Germaniyaga keladigan bo'lsangiz, hamma yog'i shunaqami degan? Yo'q, aslida unaqa emas hamma yog'i. Aynan mana Hamburg yoki mana Frankfurt ko'chalari shunaqa. Atak Germaniyani Bavariya hududlari yoki Baden-Württemberg joylari juda ham chiroyli, tog'lar, Alplar. Opani ham mazasi bo'lmayapti. Chunki juda ham mana zuh deydi nemislarda, ya'ni xumor tutgan payti, shuning uchun baqiryaptilar. Mana sekin yonlaridan o'tib ketadi, lekin achinamiz ham, lekin kim aybdor? O'zi aybdor. Germaniyada mana shu bitta opani o'ziga kamida bilasizlarmi qancha pul sarflaydi Germaniya? Tasavvur qiling, 3000, 4000, 5000 gacha ham agar davolanishga tushadigan bo'lsa, terapiyaga, agar forenzikka tushsa, umuman undan ham ko'p. Bitta jigar dorisi Maveretga haftasiga 20,000 dollargacha ham sarflaydi davlat. Ana sizga oqibat. Так что biz eson-omon o'tib olamiz hozir bu ko'chadan. Jinoyat qilmaymiz. O'tib olganimizdan keyin Porloq yo'l savg'osi bizni kutib turibdi. Qarang, binolarni. Hayt. Ketdik. Porloq yo'l savg'osiga ham yetib oldik. Mana endi sizlar bilan suhbat qursak ham bo'laveradi. Bu binolarni qarang. Bir chapga qarasangiz, osmon o'par binolar. Bu chapga qarasangiz, yana bitta osmon bino o'par binolar. Voy. Deutsche Bank, ya'ni eng mashhur. Xullas, Frankfurtning eng zo'r banklari aynan mana shu Frankfurtda joylashgan. Lekin ana noxush ko'rganinglar bular hammasi ishoning migrantlar qilib tashagan. 70-80% ni mancha migrantlar tashkil qiladi, to'g'rimi? Shunday chiroyli qurib qo'yganga balo bormi? Buzib. O'zingiz yozib yuboring iliq so'zlaringizni kommentariyada bunaqa insonlarga. Shunchun ham yomon ko'radi-da migrantlar kelgani. Mana bunaqa yaxshi akalarimiz, opalarimiz kelsa, buqa qarash qilib turadi ayrim joylarda. Xo'p. O'zbekistondan kelgan vatandoshlarimiz yaxshi natijalarga erishyapti. Aka, siz medbratisiz, to'g'rimi? Ha. Siz hamshirasiz. Ya'ni O'zbekistonda kollej diplomini olgansizlar. Qaysi mutaxassislik ostida? Men Barovskiy kollejini bitirganman. Barovskiy kollejini bitirib, yashil diplom. Ha, davolash ishi. ishi. Xo'p, qaysi dastur orqali keldinglar?
Men Globogate dasturi orqali keldim. O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi hamkorlikda. Hamkorlik. O'zi aslida Globogatesni kelib chiqishi, adashmayotgan bo'lsam, bu Shvetsariyaga borib taqaladi. Shvetsariyadagi zo'r bitta kompaniya Germaniyada investitsiya qilyapti vatandoshlarimizga. Tasavvur qiling, ya'ni siz bir tiyin pul to'lamadingiz bu yoqqa. Siz ham to'lamadingiz. Demak, Globogate Germaniyadan O'zbekistonga investitsiya qilyapti. Siz O'zbekistonda til o'qishingizga yordamlashyapti. Adashmasam to'g'rimi? B2 gacha полностью pulingizni to'lab beryapti. Siz misol uchun Germania Life'ga kelsangiz, bizda 3 ta o'quv markazlarimiz bor. Videoni ko'rayotganingizda balki 4-inchisi ham paydo bo'lib qolgan bo'lsa ajablanmaymiz. Demak, kelsangiz Globogate aynan shu o'qigan, ya'ni siz diplomingiz bor, kollej diplomingiz. Bizga keldingiz, necha oy o'qigansizlar? 9 oy. 9 oy. 9 oyni demak to'lab beradi. Bir xilda 1 yilga davom etishi mumkin, noldan bo'ladigan bo'lsa. O'sha pulini to'lab beradi, ya'ni Tekinga o'qiysiz. Agar viloyatdan bo'ladigan bo'lsangiz, ya'ni Toshkentga kelsangiz, sizga yotoq joyi, stipendiya kerak bo'lsa va o'qishingizni to'lab berishadi. Qayerda bor bunaqa imkoniyat bilmadim yana. Undan keyin sizga to'xtaladigan bo'lsak, uzr, olib tursam maylimi? Aha. Bu ham bir kadrlarga to'xtab qolyapti. Sizga mana mikrofoncha. Tak, Nilufar opa, yoshingiz nechida? Uzr, so'rab bo'lmaydi. So'ramayman, mayli, so'ramayman. Bildinglar, 18 yosh. O'zinglarni ani kommentariyaga yozib ketaveringlar, necha yoshligini. O'qib oladilar. Ko'rsangiz qolib ketadi. 41, 42, 43. Yo'q. Xo'p, siz hamshira oddiy Chirchiqdan ekanlar, tasavvur qiling. Men Zomma deydi, men ham Chirchiqdanman. Bular xullas Germaniyaga kelishlari juda ham qiziq bo'libdi. Pul sarflamasdan kelib qo'yibdilar. Endi pullarini nima qilishni bilmayapti. Chunki adashmasam bular ham qarang, kelganlarga 1,5 yil bo'libdi. 3600 bruttoda, 3600 endi qo'liga tegadigan 2800, 3000 atrofida pul olishar ekan yevroda. Mana shu Frankfurt atrofida yashashadi. Endi sizga bitta-ikkita savol beramiz. Mana. Chin dildan javob bersangiz xursand bo'lamiz. Til o'rganishda qiyin bo'ldimi? Boshida qiyin bo'lmadi. A2 gacha o'rgangan paytimizda unchalik qiyin emas ekan, chunki men ingliz tilini o'rganganman-da oldin. O'xshab ketar ekan. Keyin bir boshlanuvdi, voydod bordi-ku. Voydod bo'ldimi? Voydod bordi-ku. Xo'p, endi keldinglar mana bu yerda. Qancha bo'ldi kelganingizga? 1,5 yil bo'lyapti. 1,5 yil bo'ldi. Vatan sog'inchi bormi? Juda ham. Sizda bormi vatan sog'inchi? Akamizda bor. Akamiz vatanni sog'inganlarning ota-onalariga 1 yilning ichida Onix mi qanaqa mashina chiqdi? Onix degan mashina chiqdi O'zbekistonda. Endi bizning xabarimiz yo'q. Bizda paytda faqat ani Chevrolet edi. U ham Chevrolet. U ham? Ha, bo'ldi. Men ani Xitoynikimi deb o'ylabman. Xullas, uzr so'raymiz. Kulayotganlar bor ichimizda. Xo'p, B2 sertifikati sizda ham B2 kerak bo'libdi. 9 oy. Ya'ni yashil diplomingizni mana shu hayotga o'zgartirgan bo'larmi deyiladigan savol bering o'zingizga. Qiyin, til o'rganish oson emas. Ko'rib turibsizlar, kelgandan keyin undan ham battar qiyin bo'ladi. Chunki siz kelganingizda boshida hamshira yordamchisi, ya'ni defitsit bishayt bilan kelgansizlar, maylimi? O'shanaqa bo'lgan. Defitsit bishayt bilan kelishgan. Undan keyin qanchada imtihon topshirdinglar? Biz rovna Nilufar opa bilan birga kelganmiz. 3 oyda o'tganmiz. 3 oyda. Mutaxassis bo'ldinglar. Mutaxassis. Germaniya tan oldi. Tan olingan sertifikat oldi. Tan olingan. Mashalloh. Bu degani Germaniyani xohlagan joyingizga borasiz. Ani Otabek aka mahkam bo'lganlarda yoqtirganda katta xolasini uyida yurgandek bo'lib, xohlasa Frankfurtda, xohlasa Berlinda. Men hozir bilan qulog'iga ozgina boshqa narsalar aytib qo'ydim. Borsanglar Baden-Württemberg yoki Bavariya hududlariga faqat kelganingizdan keyin как положено shartnomaga asosan ishlab qo'yib 2-3-4 yillab Niderlandlar umrbod yashash huquqini oladigan shartnomalarni olgandan keyin bu ishingizni qiling deyapman. Endi o'rgatamizmi degan savolga yoki qatnashamizmi degan savolimizga bizda shunaqa Telegram kanalimiz borda, Germania Life deyiladi. Hamma yangiliklar, vakansiyalar, ishlar aynan o'sha joyda bo'ladi. Siz ham mana kiring, Germania Life yozsangiz chiqib keladi va oyda 2 marta, 3 marta mutlaqo bepulga jonli muloqot o'tkazaman va tushuntiraman. Nafaqat hamshiralar yoki mediklarimizga, balki qishloq xo'jaligidan boshlab turib, hali bizdagi asosiy elektriklarimiz juda qiziqishadi. Hamma sohalar bor. IT yo'nalishida vakansiyalar bo'lsa, ish joylarini aytib boramiz. Hozir biz eng mashhur joyga boramiz, Frankfurtni. Hali yevro emblemasi turibdi-yu. Mashhur
yo'q-ku, lekin nomi ulug' suprasi quruq joyga boramiz. Tramvayni qarang, bulutlarimizni qarang va har doimgidek ko'rib turganingizdek hammamizga yetishmaydigan yevrolarimiz yetishmayapti. Ko'plar aytadi, Germaniyaga kelsam zo'r pul topib ketaman, boyib ketaman deydi-da. Mana demak, Nilufar opa kelgan bo'lsalar 1,5 yil endi qo'llariga 3 ming oladilar. Menimcha boyib ketmadingizmi, boyib ketdingizmi? Voy, qayerda boyisiz? Qayerda boyisiz? Hamma joyda o'ziga yarasha qiyinchilik borda. Kvartiraga to'lash kerak, qanchadir pulini, qanchadirni siz kredit olgansiz. Akamiz mashina olib qo'yibdilar, akamiz yeb qo'yibdilar akamiz deydi. Men unaqa. Endi to'g'risida kimdirlar unaqa. Xullas, hozir shovqin o'tib ketsin, politsiya kelyapti. Menimcha akamiz yo'q, mayli, akamizni olib ketgani kelyapti politsiya. Pauza qilib turamiz. Yanadagi o'sha katta ish beruvchilar bilan birgalikda, ya'ni kelgandan keyin elektrik bo'lsin, qishloq xo'jaligi bo'lsin, mana kechagina srochni 8 ta qishloq xo'jaligidan ish joylari bor edi, vakansiyalar. Siz diplomingiz to'g'ri kelsa, albatta kelsangiz bo'lardi. Yoki elektriklar so'raydi, kimdirlar Ausbildungga so'raydi, ya'ni Germaniyaga kelib turib siz o'qishingiz mumkin va bir vaqtning o'zida ishlashingiz mumkin. Shunaqa holatlarni so'rashadi. Shuning uchun Telegram kanalda hammasini olib boramiz. Bemalol kirib, ko'rib, qatnashishingiz mumkin, vakansiyalarni ham qo'yib boramiz. Endi bu do'stlaringiz Germania Life'ni Telegram kanalini kuzatmaydi, bilmaydi va shuning uchun O'zbekistonda bilmasdan o'tirishibdi. Endi Xudo xolasa shuni menga tashlab bersangiz, men do'stlarimga tashlab beraman. Yo, buni YouTube'ga qo'yaman. Ko'rishadi do'stlaringiz, maylimi? Linkini tashlab beramiz. Bo'ldi. Do'stlar, Germaniyaga har bittanglar kelishingiz mumkin. Ko'plar aytadi, kelib olib endi kimdirlar kelmasligi uchun yomonlaydi, yo bu yoq deydi. Hamma kelishi mumkin. Hammaning o'zining rizqi bor. Hammani o'zini topish tutishi bor. Agar sizga haqiqatan ham Germaniya qiziq bo'lsa, kimdirlarga Angliya qiziqdir, kimdirlarga Amerika qiziqdir. O'zingiz ustingizda ishlang, maqsad qiling, harakat qiling, albatta kelasiz. Kollej diplomi bilan boya xafa bo'ldilar, sharaga aytsam, sharaga emas, kaptarxona deb ayting. Biz unaqa boshqacha o'zbekcha aytardik dedilar. Kaptarxonadan chiqib kollejni shunaqa derdik, biz ham o'zimiz shunaqa derdik, endi biladi. Vaqtdan sal suydi. Ha, Chirchiqdan, hali Chirchiqdan chiqib turdi. 3 yilgina 3 yillik kollej bilan hech kim O'zbekistonda hech kim mensimaydi 3 yillik diplomni. Amma chiroyli fonda turibman desam, bular boshlarini ko'tarib olib akalar. Kommen Sie bitte, mach mal zusammen. Ein Smile. Alle Newslarni qarang zo'rligini. Mach mal eine. Ja, eine Fotos hier zusammen. Mach mal eine. Also schöne Feierabend. Ana keling, qarang qanchalik nemis dodi kelyapti, rasmga olib qo'y, ani videochini ham deyapti. Men aytdim, "Yo'q, akamiz xursandlar, bizani ko'rib turganiga xursand." Shunaqa Germaniyada yaxshi insonlar juda ham ko'p. Bavariya hududlariga borishingizni tavsiya qilaman. Baden-Württembergga oila bilan yashashga juda ham yaxshi. Katta shaharlarda mana shunaqa big'-jiq migrantlar ko'p, xunuk holatlarni uchratishingiz mumkin. Boya yo'ldagidek, u faqat qisqagina bitta-ikkita mahallasi shunaqa. Qo'rqib ketmang, boyagi mahalladan u joylarda yurmasangiz ham bo'ladi, aylanib o'tsa bo'ladi, to'g'rimi? Siz bilasiz yo'llarini. Opa hamma ko'chani bilar ekanlar. Siz bilasiz. Men endi ko'rdim bu ko'chalarni. Bo'ldi. Demak do'stlar, Germania Life. Marhamat. Demak Globogate shunaqa yuzlab vatandoshlarimiz kelgan, o'z o'rnini topgan. Hozirgi kunda 500 ta, tasavvur qiling, 500 ta odam o'sha med kollej bilan kelib Germaniyada mutaxassis fahkraft bo'lib ishlashyapti. Keyingi 500 sano ichida xudo xolasa siz ham bo'lishingiz mumkin. Uning uchun siz bitta yurakchani va medik do'stlaringizga jo'natib qo'yasiz. Faqat medikka emas, qolgan ishlarga kim Germaniyaga kelmoqchi bo'lganlarga ham jo'natib qo'yaverasiz va albatta o'zingiz fikringizni qoldiring. Arziydimi, arzimaydimi? Kollej diplomi bilan kelib turib, aynan Germaniyada, ya'ni brutto, ya'ni 3600, 3800 boshida, keyin qo'lingizga tegadigani 2800 lar, 3000 lar bo'ladi. Sekin-sekin o'sib boraveradi, shtufa o'sgan sari. Arziydimi yoki arzimaydimi degan savolga ham javob topib qo'yamiz. Rahmat, sizlarga rahmat intervyu uchun. Endi boramiz, yeymiz. Siz aytganingiz, yeb qo'ydik dedi. Ketdik mazza qilib.